Yoshligimda menga turmush qurgandan keyin ajrashib ketish inson hayotidagi eng katta xato ekanini uqtirib kelingan. Ammo har qanday vaziyatda ham oilani asrab qolishga intilish kerakligini bilsam ham, hali hamon erim bilan munosabatlarimizni yo'lga sololganimcha yo'q. Ha, juda qiziqdi. Qiz bola uzoq vaqt orzusidagi oq otli shahzodasi kelishini kutadi, niyatlar qiladi va kunlardan bir kun mutlaq o'zgacha, ehtimol o'zi sira kutmagan odamga turmushga chiqadi. Hamda u bilan butun umr yashaydi. Hattoki uning uchun o'zini qurbon qilishga boradi. Sevgi deganlari shu bo'lsa kerakda. Mana turmush qurganimizga 5 yil bo'lsa ham, erimni haligacha yangi kelinlardek kutaman. O'tgan yillar ichida biz eng katta baxt, ota-onalik baxtiga erishib, ikki qizlik bo'ldik. Ammo shu kunlarda negadir baxtimizga ko'z tekkanday. Erim aynan qaysi sabab tufayli men bilan ajrashishni istayotganiga tushuna olmayapman. Nazarimda buni o'zi ham unchalik tushunayotgani yo'q. Biroq o'zingni fido qilgan, ishongan, sevgan insoningdan bu gapni eshitish cheksiz azoblarga ko'mar ekan. Senga 3 oy avval qat'iy qarorimni aytgandim. Yana ham aytaman. Ajrashamiz dedim, ajrashamiz. U oynaga qarab, sochlarini to'g'rilab, kostyumini kiyar ekan, xuddi o'sha yerga boramiz dedimmi, boramiz degandek shunchaki gapirardi xolos. İçimni o'sha dam it tirnab, yuragim dukullab urayotganini nahot u sezmayapti. Axir u ko'z ochib ko'rganim farzandlarimning otasi, yagona sevikligim, xudo taqdirimga bitgan jufti halolim-ku. Nimalar deyapsiz o'zi? Dedim past, lekin alamli ovozda. Namuncha shu gapga yopishib oldingiz. Senchi? Sen. Erim men tarafga o'girilib, sen buncha yoqtiryapsan ajrashmaslik uchun dedi. Axir duduqlanib qoldim. Aytarli sabab yo'qdi. Nima deyishni bilmasdim. Axir o'rtada bolalar. Hali shungamidi? Boshini mag'rur ko'tardi erim. Menga qara. Qizlarimni juda yaxshi ko'raman. Men nomard emasman. Ularni ta'minlab turaman. Uy olib beraman. Ha, darding shu ekan, aytmaysanmi ertaroq? Eshik zarb bilan yopilganini eshitib, o'zimga keldim. U hozir nima dedi? Deya takrorladim o'zimga o'zim. Nima uchun ajrashishga ko'na qolmayapsan degan savoliga bolalarni ro'kach qilishim, g'ururim sababli ekanini, aslida esa faqat bir inson bilan hayot kechirmoqchi ekanligimni u qayerdan ham tushunishi, juda ko'p ayollar bolalarim yetim qolmasligi uchun deya turmushni saqlab qolishga intiladi. Ammo ularning orasida erini chin qalbdan sevadiganlari, uni yo'qotib qo'yishdan qo'rqadiganlari ham yo'q emas-ku. Kech kirguncha o'rtanib yurdim. Qizlarim atrofimni aylanib, bir-biri bilan o'ynashar, men esa oilamni asrab qolish haqida o'ylardim. Eshik qo'ng'irog'i chalinganda qizlarim dadam keldi. Dadam keldi deb qichqirib yuborishdi. Men har doimgidek xursand bo'lib ostonaga yugurib bordim. Iye, o'zimning asal qizlarim deya erim
Qo'lidagi narsalarni menga tutqazarkan, qizlarni dast ko'tarib oldi. Sizlarni juda ham sog'inib ketdim. Dada, dadajon, kimni ko'proq sog'indingiz? Dedi katta qizim Mahmadonalik bilan. Meni, meni sog'ingansiz a? Kenja qizim yig'lamoqdan beri bo'ldi. Ikkalangizni ham sog'indim. Barobar sog'indim, bolajonlarim. Erim qizlarni bag'ridan tushirmay ichkariga kira boshladi. Men esa unga hamon tikilib turardim. Oyimnichi? Katta qizim menga ishora qildi. Oyimni ham sog'indingizmi? Jimlik. Qani endi? Menga qarab bir kulsa-yu, sog'indim desa. Lekin u indamadi. Gapni boshqa yerga burib, xarid qilgan shirinlik va sovg'alarni ularga ulasha boshladi. Esimda. Endi turmush qurgan kezlarimiz ishdan kelardilar-da. Atrofimda parvona bo'lib, "Meni sog'indingmi? Ayta qol endi, sog'indingmi?" deb savol berardilar. Erta turib odatdagidek nonushta tayyorlashga kirishdim. Va yerimni uyg'otdim. Qarang, siz yoqtirgan shirinlikni pishirdim. Ha, haligi choy sovmasin, oling. Havo issiqmi? Derazani ochib qo'yaymi? Buncha ko'p gapirasan. Jim o'tira olmaysanmi? Uning sovuq muomalasi ko'nglimga nashtardik sanchilishiga qaramay, qarshisida jilmayib o'tiraverdim. Biroz narsa kerak bo'lib qolsa, undan avval o'rnimdan turib olib berishga odatlanganman. Biroq oxirgi paytlarda mana shu odatim ham uning xashiga tekkanday yuzini burishtirardi. Ayol itoatli, uy ishlariga usta va muloyim bo'lsa, oilasi tinch bo'ladi deb eshitgandim. Lekin qani o'sha tinchlik? U mendan kundan kunga uzoqlashib, hatto ajrashishga hozirlik ko'ryapti-ku. Erimni ishga kuzatib, uy ishlariga sho'ng'idim. Keyin qizlarim bilan o'ynadim. Kechga yaqin esa telefon jiringladi. Go'shakni ko'tarsam, qadirdon dugonam ekan. Eh, mana shunaqa gaplar dedim u bilan sirlashar ekanman. Eringni boshini bironta jodugar aylantirib olgan bo'lmasin yana, dedi u vahima bilan. Yo'q, bunaqaga o'xshamaydi. Gap aynan nimada ekanini bilmasam ham dugonamning so'zlaridan qo'rqib ketgan edim. Dardim o'zimga yetmagandek, endi ichimni rashk alami ham tirnardi. Kechki payt bamayl xotir televizorga tikilib o'tirgan erim bilan dildan gaplashgim keldi. Nima uchun u o'zgarib qolgani, nima uchun ajrashishni xohlayotganini bilishni istadim. Dadasi, siz bilan gaplashib olmoqchiman dedim. Xo'sh, gapir, dedi u televizordan ko'zini uzmay. Nega birdan o'zgarib qoldingiz? Bu haqda sen bilan juda ko'p gaplashdik. Undan ko'ra ajrashishga rozilik ber. U pultni bosarkan, tinchgina urush janjalsiz ajrashamiz dedi. Men birdan yig'lab yubordim. Axir men hech qachon urush janjal qilmaganman-ku dedim. U televizorni o'chirdi-da menga tikilib qoldi. Nazarimda ko'z yoshlarimni ko'rib achindi chog'i. Menga qara. Qo'ysang-chi. Nega yig'laysan? Yosh bola bo'lmagan, dedi birozdan so'ng. Axir men sizga nima yomonlik qildim o'zi? Hayronman. Sen menga yomonlik qilmagansan. Uf tortgancha boshini orqaga tashladi. Menga qara. Bilasanmi?
Bazı ayollarga o'xshab janjal ko'tarishni, haddan oshishni, o'z boshimchalik kabi bemani odatlaring ham yo'q. Ammo bilasanmi? Sen bilan yashashni istamayman dedi. Balki boshqa ayol bordir. Hech qanday ayol yo'q. Qattiq gapirdi u. Menga qara. O'tinaman. Yig'lab yuragimni siqma. Bo'ldi, bo'ldi. Bor, uxla. Dedi u sovuqqonlik bilan. Erim achingan namo qiyofada biroz qarab turdi-da, o'rnidan turib ketdi. Ammo uning rahim shafqatiga to'la nigoh bilan qaragani izzat nafsimga tekkan edi. Endi menga alam qila boshlagan edi. Ertasi kuni yoshlikda birga o'sgan dugonamga qo'ng'iroq qilib, unga dardimni to'kib soldim. U gaplarimdan tutaqib, tezda yonimga yetib keldi. Menga qara, yoshing 30 ga yetyapti-yu, sen hatto ko'chada uchrashishga qo'rqasan dedi u, eshikdan kira solib, qoshlarini chimrar ekan. Axir, erimdan ruxsat so'ramagandim-da, qolaversa, ko'chalarni ham yaxshi bilmasam. Xudo joningni olsin sani dedi u. Yoshlik kezlarida yo'q, shaddodligi bilan ajralib turadigan dugonamning fe'l-atvori menikiga umuman o'xshamasdi. U doim har qanday vaziyatda ham meni qo'llarida. U menga qarab, og'zingdagi oshni oldirib qo'yadigan laqmasan deya qo'yishdan charchamasdi. U ovqatdan tez-tez yeb kavshanar ekan, ko'zlarini katta-katta ochdi. Xo'sh, ana endi gapir, nima bo'ldi? Nega yig'layotgan eding? O'zing bilasan. Erimning chizgan chizig'idan chiqmayman. Doim atrofida parvonaman. Yana birdan ko'zlarimda yosh qalqidi. Obbo, tag'in yig'isig'imi? Dedi u kulgili tarzda. Og'zi to'la ovqat bilan gapirar ekan. Agar bilsang, erkaklar yig'loqi xotinlarni hurmat qilmaydi. Ularning yonida ko'z yosh to'ksang, chunona mazza qilishadiki. Ha, seni ering ham burni ko'tarib ketgan chog'i. Demak, sen u bilan haddan tashqari yaxshi munosabatda bo'lgansan. Menga qara, bunday yo'l tutamiz. Dugona menga bir olam maslahat bera boshladi. Berib bo'lgandan keyin uyiga jo'nab ketdi. Biroq uning aytganlariga amal qilish, o'zimni butkul befarq ko'rsatish oson emasdi. Shunga qaramay harakat qilishga majbur bo'ldim. Axir o'rtada farzandlarim bor. Ertaga tongda garchi uyqum kelmasa ham yotaverdim. Oshxonada taraq turuq ovozlarni eshitib, bechora erimga ichim achib ketdi. U yonimga kirganini, tepamda indamay turganini bilsam ham indamay yotaverdim. Hoyna-hoy nonushta tayyorlab berdimoqchi bo'ldi-yu, gapirmadi. Va uydan indamay chiqib ketdi. Kechga yaqin dugonam qo'ng'iroq qilib qoldi. Ovqat tayyorlama, kelganida yoniga yugurib chiqma, biror qiziqarli narsani tomosha qilayotgandek televizorga qarab kulib o'tiraver. Aytganday, pardoz andoz qilishni ham esingdan chiqmasin, ha? Dedi dugonam. Xuddi dugonam aytganday, televizorga qarab kulayapman-u, nima ko'rayotganimni ham bilmayman. Ishdan kelgan erimning esa negadir qoshlari chimirilgandi. Nima? Ovqat tayyorlamadingmi? Dedi u tamshanib qo'yar ekan. Ha, bugun kun bo'yi mirqib uxlabman, dedim kirishib. Shunga hech hafsalam bo'lmadi-da. Bolalarni olib biror joyga borib ovqatlanarmiz. Men hech qayerga borishni istamayman, dedi erim qovog'ini solib. Xaliyam, men biz bilan boring deganim yo'q. Shunchaki,
pul bersengiz kifoya. Bolalarni kiyindirib, o'zim ham yasan tusan qilib oldim. Erim esa xuddi meni birinchi marta ko'rganday hayratli nigohini menga qadab turardi. Ko'chada tuzuq quruq yurishni bilmaysan-u, yana o'zingcha restoranga bormoqchisan? Dedi u pul uzatar ekan. Menga boshdan oyoq razm solib. Hay endi mustaqil bo'lish payti keldi-da azizim. Uning so'zlari izzat nafsimga tiyib ketganini uchunmi boshimni mag'rur ko'tardim-da. Ha undan ko'ra puldan ko'proq cho'zing dadasi dedim. Yaxshiyamki erim ba'zilarga o'xshab sig'na yoki asabiy emas. Aks holda bir tushirib qolgan bo'larmidi shu gaplarim uchun. Ammo uning ortimdan termilayotganini ko'rib o'zgacha bir zavqni tuyardim. Shu tariqa oradan bir oy o'tdi. Garchi vijdonim qiynalsa ham men uy ishlariga na erimga deyarli qaramay qo'ydim. Avvalgidek u bilan gaplashishga urinmas, o'zimni beto'par ko'rsatar, yig'lashni-ku xayolimning bir chekkasiga ham keltirmas edim. Albatta bu oson kechmadi. Biroq dugonamning baxting uchun kurash degan gapidan so'ng o'zimni qo'lga olib kulib yurishga urinardim. Bu arada bolalarni bog'chaga joylashtirib, o'zim ham ish izlay boshladim. Bu gap qayerdan chiqdi dedi erim. Ishga kirmoqchiligimni eshitib. Mendan biroz so'radingmi? Ha, ishlashning nimasi yomon? Televizorga tikilar ekanman, filmdagi yigitning kulgili harakatlarini ko'rib, birdan kulib yubordim. Men yomon deyotganim yo'q-u, lekin yana yiqilib tushdi, deya takror kuldim. Ekrandan ko'zimni uzmay. Nima? Dedi erim va yelkamdan tutib, o'ziga qarashga majbur qildi. Seni esing joydami? Buncha kulaverasan? G'ashimga tegayotganingni bilasanmi? Axir har bir harakating, kulishing o'zgarib qolganini bilyapsanmi? Men ham uning yuziga qarab, kechirasiz-u, mening borim shu dedim. Gapni qisqa qilib o'rnimdan turib ketdim. Uning asabiylashishi, o'zini bosa olmayotgani ishga kirganimdan so'ng yanada ko'zga tashlandi. Meni bir narsa, u nima uchun ajrashish haqida gapirmay qo'ygani qiziqtirardi. Shunga qaramay, erimga nisbatan mutlaq betibor qiyofada ko'rinishda davom etaverdim. Bu menga yoqmayapti, dedi u bir kuni ishga ketayotganimda yo'limni to'sib. Sizni tushunmadim. O'zingni tutishing, kulaverishing, befarqliging, mustaqil bo'lib qolganing, umuman bu vaziyatning o'zi menga yoqmayapti, dedi. Men hamon o'shaman. Yo'q. Sen mutlaq o'zgarib qolding. Bunday munosabatni to'xtatishimiz lozim. Men birdan xomush tortdim. Shu paytga qadar o'z vijdonim ustidan bekorga hukm qilganim, oilamni saqlashga urinib boshqacha ko'ringanim, kulib yursam-da ich etimni kemirganim bir lahzaning o'zida meni ado qilayotgan edi. Biroq endi ko'z yosh to'kish yoki oh-voh chekishni istamasdim. Nima ham derdim? Ajrashsak, ajrasha qolaylik. Ammo bu gapni mag'rurlik bilan aytgan bo'lsam-da, yuragim zirqirab ketdi. Va ortimga o'g'irilib tezroq uydan chiqishni, to'yib-to'yib yig'lashni xohlardim. Biroq uning qo'llarini
qo'limda his etdim. Men ajrashishni emas, yarashishni nazarda tutdim. Erimning gaplari shunchalar titrab chiqdiki, nima? Men ahmoq, bilmayman, nima jin urib qadringa yetmagan ekanman. Shayton yo'ldan urgan bo'lsa kerak. Biroq o'zgarib qolganingami? Bilmayman, qandaydir isyonlar yuragimni zabt etdi. Ishonasanmi? Seni yo'qotishdan qo'rqib ketdim. Seni menga avvalgiday mehribon bo'lishingni, shirin tabassum bilan kutib olishingni juda-juda istayapman. Ayni dam uning bu gaplarni qanchalar kutganimni hatto tasavvur ham qila olmasa kerak. Ammo indamadim. Ich-ichimdan dugonamga minnatdorchilik bildirdim.